Boks kollejiga kirgan 10-yil yillik munosabati bilan tartib bo'lgan marosimda bir gaz bolni portlab ketgani oqibatida tartib buzilgan o'rtaga keldi. Kobul shahri Amoniy oliy lisasida o'tkazilgan marosimda davlat yuksak rasmlari shomil o'nlab yuqori lavozimli kishilar qatnashdi. Bosh qonun qo'llanishiga nazorat etish erkin komissiyasini o'tmishdagidek bosh qonun ijroga qo'yilgani 10-yil yilligini nishonlash marosimini o'yishtirdi. Ushbu marosim Kobul shahri Amoniy lisasida o'yishtirildi, biroq soati 10 atrofida bir gaz baloni portlab ketib, xavotirlar tug'dirdi va marosim oqimi buzildi. Marosimga qatnashganlar dahshatga tushib, majlisni tark etdilar, biroq o't sundiruvchi xodimlar mintaqaga kelganlaridan so'ng vaziyat oddilashdi. Hodisadan keyin bosh qonun qo'llanishiga nazorat etish erkin komissiyasini boshladi. Matbuotga aytishicha, Afg'oniston hozirgi tuzumi bosh qonunga asoslanib ishlari olg'a bosilgani, biroq bu to'g'rida kamchiliklar va muammolar ham mavjud ekan. شما یک روز دیگه به نام تجلیل از تصویب قانون اساسی، آن هم دهی قانون اساسی که تعام میشه با دهی دموکراسی در افغانستان، یک محفل با شکوه مثل امروز داشته باشیم و انشاءالله که به سوالهای تک تک شما معذر استم جواب بتم. جدی آیه 14 کنه افغانستان باش قانون اجرا ایتلگنه 10 لگه ماس بولب نشانلش مراسمه اوتکن هفته ده اویشتریشه ملجرلنگن ایده.